Endi narxi aka boshqalarni komfort paketiga o'xshab 1300 $1350 bas. Narxi $1250 ham bas. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bizda 15 aprel kun sanasiga komfort paketlari ochilgan. Batafsil Azbek hozir tanishtirib Assalomu alaykum Baxtiyor aka, assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Bizda 15 aprel sanasiga komfort paket bo'yicha xudo xolasa nabor boshladik. Inshaalloh bo'lsa 50 kishi bo'ladi. Endi buni eng yaxshi tomoni narxi aka. Narxi unaqa qimmat emas. Narxi ham juda chiroyli holat. Yana bir plyusi 50 boshsi o'zim, Akmaljon akam, akamiz siz. Xudo xolasa Baxtiyor akam birga boradilar. Ana o'sha yerda bo'lgan chiroyli holatlar, esda qolarli qilib rasmlar, videolar, xudo xolasa zo'r qilib montajlari bilan qilib gruppaga tashab beramiz. Odamlar uni o'zlariga olib, xolasalar fleshkaga olib qo'yishsin, xohlasa diskka chiqarib qo'yishsin. Va YouTube kanalimizga ham joylab boramiz. YouTube'larga ham xudo xolasa joylab beramiz, xudo xolasa hamma narsa kadrlar o'tib ketmaydi. Xudo xolasa 15 aprel sanasiga Toshkent Madina yo'nalishi bo'ladi. Xudo xolasa yo'nalish ham chiroyli. 3 kun Madinadan boshlanadi ibodatimiz. Endi komfortligini, qanaqa komfortligini aytib o'tib ketsam, xudo xolasa komfort deyilishiga sababi mana biz xudo xolasa o'zimiz birga olib borib hamma narsa bilan tanishtiramiz. Madinada xudo xolasa eng oldi xurmozorlariga, xurmo bog'lariga olib boramiz. Qubo masjid, Masjidul Qiblatayn, Uhud tog'i, xudo xolasa eng yana bir tomoni Ravzaga olib kiramiz. Xudo xolasa Ravzaga kirmasa hech kim qolmaydi. Xudo xolasa Ravzalarga olib kiramiz. Eksklyuziv joylari bor. Xudo xolasa buni eksklyuziv joylari bor. Hali hech kim qilmagan, hech kim xudo xolasa olib bormagan joylarga olib kiramiz. Buni o'zimiz planimiz bor, qanaqa qilib qilish. Hozir aytib qo'ysak, uni surprizligi qolmaydi aka. Juda ham yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Xudo xolasa yana ko'rib boryapmiz o'sha narsaga. Xudo xolasa endi Makkada, xudo xolasa Sama al Misk mehmonxonasiga tushiramiz. Xudo xolasa u Sama al Misk mehmonxonasi haramdan 800 metr uzoqlikda bo'ladi aka. Xudo xolasa atta 400 lik mehmonxona, sharoitlari zo'r. Mana o'zim bir oy oldin borib kelganimda hamma narsasi bilan o't-ido tanishib keldim hammasini. Endi 800 metr, 1 kilometr, 1,5 kilometr mehmonxonalar bor. Hammasini sharoiti zo'r. Endi Makka ziyorati bo'ladi aka, xudo xolasa. Misol uchun Mino, Muzdalifa, Arafot, Jamarot aka, shu joylarga Makka bo'ylab ekskursiya bor. Xudo xolasa Madinani aytib o'tib ketdik. Qur'on bosmaxonasi ochiq bo'lsa, Qur'on bosmaxonasigacha olib kiramiz. Endi Makka bo'ylab ekskursiya bo'ladi. Xudo xolasa chiroyli pikniklar qilib beramiz. Xudo xolasa 2 marta umra qildiramiz aka. Endi o'zimiz 50 boshi bo'lamiz. Xudo xolasa odamlarni chiroyli holatda bir xilda chiroyli qilib, xudo xolasa 50 kishi bo'lsa, 50 kishi uchun отдельно o'zimiz qaraymiz. Xudo xolasa 3 mahal o'zbek milliy taomlari chiroyli holat bo'ladi. Standartdan juda ham katta tafovuti bor. Jidda shahriga sayohatni o'zimiz tashkillashtirib olib boramiz, hech qanaqa pul yig'ilmaydi. Toyif shahriga sayohat bo'ladi, unga ham hech qanaqa to'lov qilinmaydi. Uni ham biz o'zimiz qilamiz. Faqat samolyotga o'tirib uchib borib, faqat uchib qaytib kelsa bo'ldi. Qaytib kelayotganlarda 5 litrlik zamzam suvlarigacha bo'ladi xudo xolasa. Hamma sharoitlarini zo'r qilib aka, ko'ngildagidek qilib beramiz. Biz bilan borishganiga xudo xolasa afsuslanishmaydi. Inshaalloh xudo xolasa mehmonxonalarda ham eng yaxshilariga joylab, xudo xolasa qatga borilsa aka, mana o'zingiz borasiz, xudo xolasa borilgan joylardan chiroyli videolar olib aka, rasmlarni zo'r qilib aka qo'yamiz, xudo xolasa jamlab gruppaga qo'yib beramiz, esdalik uchun, o'zlari uchun YouTube'larga joylaymiz, xudo xolasa aka. Hamma narsa zo'r, eng asosiysi litsenziyalangan aka. Mana so'mka, har bitta komfortda ketayotgani uchun mana shunaqa chiroyli so'mkalar, erkak kishilarimiz uchun bosh kiyim do'ppilar, milliy do'ppilar, ayollar uchun chiroyli ro'mollar bir xilda. Nechta ayol kishi bo'lsa, o'shancha ro'mol beramiz, o'zimiz podarka qilamiz. Erkaklarimizga do'ppi podarka qilamiz, xudo xolasa. Mana kamzillar B2 management yozuvi bor. Mana xudo xolasa bir xilda. Erkaklarda ham bir xilda, ayollarda ham bir xilda qilib chiroyli qilib so'mkalar, bejiklar mana shu yerda maxsus yozuvi bor, xudo xolasa. Bu maxsus paket.
biz hozir komfort dedik, biz bu paketni maxsus o'zimiz tuzyapmiz. Xudo xolasa borishni niyat qilganlar bizga aloqaga chiqishsa 15-aprel kuni Toshkent shahridan xudo xolasa uchamiz, Toshkent xalqaro aeroportidan. 15-aprel Toshkent Madina bo'ladi yo'nalish. Madinadan boshlanadi xudo xolasa, Makkaga boramiz. Inshaalloh 14 kun biz bilan borganlarga xudo xolasa faqat xursand bo'lishadi. Asosiysi biz o'zimiz o'sha yerda bo'lamiz. Endi narxi aka boshqalarning komfort paketiga o'xshab 1350 dollar bas. Narxi 1250 dollar ham emas. 1200 ham emas aka. Narxi 1150 dollar aka. 1150 dollardan to'lov qilishadi. Xudo xolasa komfort paketda borib kelishadi. Aytyapman, sayohati, ziyorati ko'p. Xudo xolasa yana uni qo'shimchalari bor. Ular to'g'risi hozir aytmayman. Aytsam ochilib ketadi aka. Demak, eksklyuziv. Bu eksklyuziv bo'ladi. Xudo xolasa aytyapman-ku, odamlar bormagan joylarga olib boramiz aka. Bu почти bormagan birov. O'shanaqa planlarimiz bor. Qilib qo'ydik, hamma narsani spiskasini qildik. Xudo xolasa bugun Metga boramiz, ertaga Metga boramiz deb Xudo xolasa hamma yoqda aytib, bozorlarda ham eng yaxshilariga olib boramiz. Xudo xolasa zo'r. Eng asosiysi o'zimiz birgamiz. Qanaqa savol bo'lsa, qanaqa muammo bo'lsa, iloyim bo'lmasin muammo bo'lsa, hamma yoqda o'zimiz o'sha yerda turib Xudo xolasa hal qilamiz. Endi Akmal akamga keladigan bo'lsa, Akmal akam 13-14 marta borib kelgan odam, bu tajribasi kuchli. Men o'zim ham endi 4-5 marta borib keldim. Tajriba Xudo xolasa biznikidan 3 barobar ko'p ham. Inshaalloh Xudo xolasa borgandan keyin hammaga chiroyli qilib, Xudo xolasa ko'nglarini olib, hammani xursand qilishga harakat qilamiz. Endi hamma yo'lda aytib qo'yishni sirligi qolmaydi aka. Men qisman bo'lgan joyini aytdim. Yana Xudo xolasa o'zimizni aytayapman-ku, qilib qo'ygan planimiz bor. O'zimiz chiroyli qilib yozganmiz, nimani xatga qo'yamiz, kimni xatga olib boramiz, Xudo xolasa xatlar bor. Inshaalloh yana 4 ta 5 ta qo'shimchasi bor buni. Buni aytmayman, Xudo xolasa borganda ko'rib xursand bo'lishadi. Albatta. Xudo xolasa bizga bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. WhatsAppimiz, Telegramimiz ishlayapti aka. Telefon nomerlarimiz postoyanno yoniq, Baxtiyor aka. Xudo xolasa borishganiga faqat xursand bo'lishadi. 15-aprel sanasiga 1150 dollardan komfort paket. Xudo xolasa boradigan odamlar borsa, biz bilan bir marta borsa, biz o'zimiz boshchiligimizda boradi, xursand bo'ladi aka. Narxi ham qimmatmasda aka. Mana hozir 1300-1400 dollardan odamlar ketdi aka. Aeroportlarda yotdi Toshkentda. 1300-1350 dollardan ko'zini yummasdan ketdi, standart paketga ketdi. Bu komfort aka. Mehmonxonasi Madinada, Xudo xolasa Baqiy qabristoni oldida bo'ladi. Meroj Toyiba bor, videolarda qo'yganmiz aka. Divan Al-Hijra bor, juda ham zo'r mehmonxona. Rose Holiday bor aka. Mehmonxonalar aka shunday chiqadi, shu Baqiy qabristoniga kirib ketaveradi. 5 ta joyda mehmonxona bor. Eng yaqin, eng zo'riga komfortmi, sharoitni ham komfortiga tushadi. Xudo xolasa bizga ishonib, bizga aloqaga chiqishsa, Xudo xolasa iloji boricha 4-5 kishi bo'lishsin. Bizda 50 ta odam olinadi. Sababi ko'payib ketishi ham kerak emas. 50 ta, misol uchun 60 ta bo'lib qolsa, 30 ta men, 30 ta Akmal akam, 50 boshi bo'lamiz o'zimiz. 2 ta avtobus, maxsus avtobus gaplashamiz. 50 boshilar, 2 ta avtobusda odamlarni o'zimiz qatga bo'lsa olib yuramiz. Bu standart paketdan ajraladi bular. Ajraladi. Bitta samolyotda uchib borgani bilan ekskursiyasi, sayohati, boshqa narsasi ko'pligi bilan bu ajralib turadi. Xudo xolasa aytayapman-ku. Ajralib turadi birinchidan kiyimidan aka. Xudo xolasa bir xilda chiroyli ro'mollar, do'ppilarni o'rab ajralib turadi. Keyin sayohati bilan ajralib turadi. Ibodati bilan aka, ziyoratlar bilan ajralib turadi Xudo xolasa. Endi men sizga hozir o'sha aytganimda necha joyini aytib o'tdim. Qolganini biz bilan borishganda ko'rishadi Xudo xolasa. Biz bilan aloqaga chiqinglar, Xudo xolasa chiroyli holat qilib, zo'r qilib Xudo xolasa sizlarning ko'nglaringizni olib, sizlarga yoqadigan, sizlarni xursand qiladigan sharoitlar tayyorlab qo'yganmiz. 15-aprel kuni Xudo xolasa Toshkent shahridan birga ketamiz va yana bir narsani aytib o'tib ketay. Biz shunaqa sistemada ishlaymiz. Joy band qilganidan keyin bir kishi uchun 50 dollar to'lovi bor. Qolganini Toshkent aeroportida to'lab beradi ketayotganida. Endi bir xilga odamlar borganda bir yo'li to'lab beray deyapti. Endi to'g'risini aytaman, biz 2-3 marta tushib qoldik. Endi o'shaning uchun aka bizga ishonishsin. 50 dollarga bizga ishonsa, biz 1100 dollar pulga ishonamizda aka, to'g'risi.
Endi ishonch bor joyda yaxshilik bo'ladi, ishonch bor joyda birdamlik bo'ladi. Xudo xolasa bizni joyimizni biron qilib qo'ying desa, xudo xolasa pasportlarni tashlab berishadi, olamiz. Buxgalterimizning karta raqami bor, shunga pul o'tkazib qo'yishadi, bizga chekini tashlab berishadi. Biz uni buxgalterga tashlab tasdiqlatib qo'yamiz, bo'ldi. Uni biz imini cho'ntagimizga tashlab berishmaydi. Qolganida aeroportda xudo xolasa yig'iladi o'sha yerda pulni, misol uchun 50 kishi bo'lsa 50 kishidan o'sha qolgan summani olib berib olib biz uchib ketamiz. Xudo xolasa maza qilib borib ibodat qilib bizdan albatta xursand bo'lishadi. O'zimiz 50 boshi bo'lamiz xudo xolasa. Shu bilan xudo xolasa mana bu mavsum tugaydi aka. Yangi xudo xolasa borib o'sha yerda videolarni qilib, yangi mavsumga chiroyli tayyorgarliklar ko'rib kelamiz aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bormoqchi bo'lganlar bizga aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa ishonchli, sifatli va albatta litsenziyali firma. Aka, xudo xolasa litsenziyamizgacha bor. Xotirjamchilik, aldov yo'q, yolg'on yo'q, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu nimada sizlar bilan birga bo'lamiz. Xudo xolasa biz birga bo'lamiz. Akmaljon akam borlar, hozir yo'q edilar. Akmal akam, men va Baxtiyor akam. Biz 50 boshlik qilamiz. Baxtiyor akam o'sha chiroyli holatlarni, baxtli lahzalar deydi-ku, ana shunaqa joylarni xudo xolasa muhrlab beradilar kadrga, xudo xolasa. Kelganlaringlar eslab bizdan xursand bo'lib yurasizlar, xudo xolasa. Inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.